O'tib qo'lni tegdi. Sizlardan qarshi. Mehruzbekdan tomosha. Marhamat, bossa tomon, ha? Sarı gün yüzü, mavi gökyüzü. Ya. Hepsi de olur bozulur. Chalg'ilashadi endi. Mevsimsizim. Barakalla. Ana bo'lmasa yashang, qarsaga bo'lib tursin. Bitta qo'lda yuramiz, ha? Ha? Hop, yashang. Bitta chiroyli qarshi. Hop. Ikkita qo'lda tashladi, bitta qo'lda tashladi. Keling birorta ham qo'lini tegdirmaydi. Yonboshiga jumongni saltosini tashlab beradi. Ya'ni arabskiy degan saltoni ijro etib olsin. Marhamat. Ha? Sana söz. Ha? Ben de bulacağım. Tayyormi? Katilini. Bizga almashtir. Ha? Ha? Katta. Hoppa. Yashang. Ana u tomonlarga ham ko'raylik. Ha, polvon. Chalg'ilasan endi. Hop. Ya bitta qarshi oxiriga tegsin polvon. Ha. Mayli. Polvon yigit o'yinlarni murakkablashtirib boraman. O'yinlarni og'irlashtirib boraman. Polvon yigit tashlaganida Randat flag saltoni ijro etadi. Oldi orqasiga bir ko'raylik. Randat flagidan bir ko'raylik. Qani polvon? Ha? Rahmat. Rahmat. Polvonni ko'rib tursinlar, o'zi yaxshi, qarsaydi, juda ham yaxshi ko'radi. Polvonni motori sizlarda qarsakiylarga ishlaydi. Endi kelishib olamiz. Davramda, davramda hey, uyda duo qilib turgan onajonim 100 yoshga kirsin deganlardan bitta qarsak bo'lsin. Rahmat. Uyda duo qilib turgan otajonim 100 yoshga kirsin deganlardan bir qarsak bo'lsin. Rahmat. Hey, uyda duo go'ylarim, otam onam 100. Ha. Hoppa! Ya bu tomoniga randa saltalarni ko'raylik, ha? Yasha! Hoppa! Bitta qarsak bormi? Ha, hey! Tashlaganda orqaga randa plak plak saltoni ijro etadi. Mana bu saltoga yaxshilab qarang. Hey, bu juda ham